Aholini uy-joy bilan ta'minlash mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning eng asosiy yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Mana shunday yuksak tashabbus va bunyodkorlik tufayli respublikamiz bo'ylab yuzlab turar joylar qad rostlamoqda. Odamlarning yillar davomida ushalmagan orzulari ro'yobga chiqmoqda. Manzillar obod bo'lib, ko'rkam va ixcham shaharchalar bunyod etilmoqda. Bunda davlatimiz rahbarining 2016 yil 22 noyabrdagi 2017-2020 yillarda shaharlarda arzon ko'p qavatli uylarni qurish va rekonstruksiya qilish dasturini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori dastur-ul amal bo'lib xizmat qilmoqda. Prezidentimiz qarori bilan O'z shahar qurilish invest injiniring kompaniyasiga asos solingani ham bejiz emas. Kompaniya zimmasiga ko'p kvartirali arzon uylarni tayyor holda topshirish shartidan tashqari shartnoma asosida buyurtmachi tashkilotlarning ko'p qavatli turar joy qurilishiga doir buyurtmasini ham bajarish, shuningdek ko'p qavatli arzon turar joy binolari qurilishini moliyalashtirishni tashkil etish va qurilish jarayonini texnik nazorat qilish singari vazifalar yuklatildi. Shu asosda kompaniya tomonidan hududlarda ko'p qavatli arzon uy-joylar qurilib, imtiyozli ipoteka kreditlari asosida o'z egalariga topshirilmoqda. Uy-joyga ega bo'lish bu insonlarning umumiy orzusi hisoblanadi. Chunki har qanday oila farzandlari o'sib ulg'aygandan keyin o'zining alohida xonadonlariga ega bo'lib, farzandlarini o'stirib, ular ilm mahli qilishga qodir bo'ladilar. Kundan kunga xalqimiz ko'paygan sari uy-joylarga talab katta bo'ladi. Bunday sharoitga yaratilgan uylarga olish albatta katta mukofot hisoblanadi. Ma'lumotlarga ko'ra, O'z shahar qurilish invest injiniring kompaniyasi tomonidan 2017 yilda belgilangan dasturga muvofiq respublikamiz bo'yicha jami 7919 ta xonadondan iborat 191 ta ko'p qavatli arzon uy-joylar, 2018 yilda esa jami 16907 xonadondan iborat 411 ta ko'p qavatli arzon uylar bunyod etildi. Poytaxtimiz va viloyatlarda barpo etilayotgan arzon uy-joylar hududlar qiyofasini o'zgartirish, zamonaviy infratuzilma yaratish bilan birgalikda jamiyatdagi ko'plab muammolarga yechim topish, yoshlarni qo'llab-quvvatlash, uy-joy sharoitlarini yaxshilashga xizmat qilmoqda. Shu o'rinda ta'kidlash joizki, uy-joylar qurilishi uchun ishlatilayotgan qurilish materiallari hisobiga g'isht, tayyor beton qorishmasi, temir beton mahsulotlari va boshqa qurilish materiallari ishlab chiqarish korxonalari ko'payishi, ishlab chiqarish hajmining o'sayotganligi, 2017-2018 yillarda uy-joylarga ko'chib o'tgan 24 mingdan ortiq xonadonlar sohiblarining yangi maishiy texnika va boshqa jihozlar xarid qilishi mamlakatimiz yalpi ichki mahsuloti o'sishiga xizmat qilayotganligidan dalolat beradi. O'tgan davr mobaynida injiniring kompaniya tomonidan mamlakatimizda ko'p qavatli arzon uy-joylar qurish dasturi doirasida barcha qulayliklarni o'zida mujassam etgan zamonaviy uylar belgilangan muddatlarda arzon ipoteka kreditlari asosida o'z egalariga topshirildi. Har bir odam o'zini uy-joyi, vatani bo'lishini orzu qiladi. Dasturlar asosida bu qurilayotgan uylarimiz oldin tasavvurimizga ham sig'magan edi. Bu qurilib topshirilayotgan uy-joylar xalqimizni, mana shu uy-joylarga ko'chib kelayotgan insonlarni taqdiriga juda ta'sir qilib, ularni davlatimizga ishonchini kundan-kunga oshiradi. Mazkur kompaniya tomonidan 2019 yilda belgilangan dastur asosida 355 ta zamonaviy ko'p qavatli arzon turar joy binolari qurilishi rejalashtirilgan bo'lib, shundan 35 tasi poytaxt viloyatida qurilmoqda. Biz Toshkent viloyatining Bekobod, Bo'stonliq, Chirchiq, Yangiyo'l va mana Ohangaron shaharlarida ko'p qavatli turar joylar quryapmiz. Bu uylar uy-joyga muhtoj aholi qatlami uchun qurilgan. Qurilishda asosan o'sha mahalliylashtirilgan xomashyolardan foydalanilgan ushbu uylar aholiga ipoteka kreditlar asosida 20 yilga berildi. Uylarning zilzila bardoshliligi 9 ballik darajada, sifatga alohida e'tibor qaratilgan. Shuningdek, Angren shahridagi 5 ta ko'p kvartirali turar joy binosini qayta rekonstruksiya qilish ham dasturda ko'rsatib o'tilgan edi. Mustaqilligimizning 28 yillik tantanalari arafasida Angren shahridagi turar joy binosi qayta rekonstruksiya qilinib, imtiyozli kreditlar asosida o'z egalariga topshirildi. Bo'stonliq tumanida esa 5 ta zamonaviy arzon turar joylar ko'plab oilalarga quvonch ulashdi. Kuni kecha Ohangaron shahrining No'g'ay qo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini hududida 5 ta 7 qavatli turar joylar o'zining yangi egalarini qarshi oldi.
E'tiborli tomoni, mazkur uylar 2 va 3 xonadonli bo'lib, jami 210 ta xonadondan iborat. Bu yerda biz o'tgan yilda 5 ta va bu yil mana 5 ta ko'p qavatli uyni qurdik. Har bir ko'p qavatli uyimiz 7 qavatli, 210 ta xonadondan iborat. Yana shuni alohida aytish kerakki, o'tgan yilda va 2017 yilda bu uylarimizni tashqi kommunikatsiya ishlari, obodonlar ishlari mahalliy hokimiyatlar tomonidan bajarilgan bo'lsa, 2019 yildan boshlab O'sh shahar qurilish investitsiyaviy kompaniyasi tomonidan bajarilmoqda. Mana bugun Ohangaron shahrida yana bitta tantana. Muhtaram prezidentimizning xotin-qizlarga qaratayotgan barcha e'tiborlari qatorida Ohangaron shahrida 2018 yilda ham kam ta'minlangan, og'ir turmush sharoitida yashayotgan, boquvchisini yo'qotgan, oilasida nogironligi bor, oilaviy turmush sharoitini yaxshilashga muhtoj bo'lgan oilalardan 10 nafariga 2019 yil mana yana 10 nafariga boshlang'ich badallar to'lab berildi. Kam ta'minlangan, ijtimoiy jihatdan qiynalgan, og'ir sharoitdagi xotin-qizlarimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida Toshkent viloyati hokimligi Respublika Xotin-qizlar jamoat fondi tomonidan 7,5 milliardga yaqin mablag' ajratildiki, bularni hammasi mana shunday toifadagi oilalarni qo'llab-quvvatlash uchun. Foydalanishga topshirilgan uylar kam ta'minlangan, ehtiyojmand. Yillar davomida hayotning achchiq sinovlari oldida bosh egmay, hayotga umid bilan boqib, baxtiyor kunlarga ishongan ko'ngli yarim insonlarning quvonchiga sabab bo'ldi. Ularning yillar davomida to'planib qolgan muammolari, buning ortidan chekkan dard-ustamlarini unuttirib yubordi. Bu ko'z yoshlar mamlakatimizda inson manfaatlari oliy qadriyat sifatida e'zozlanayotganini o'z hayotlari misolida his etgan baxtli yurtning baxtiyor fuqarolari ko'z yoshlaridir. Tadbir davomida so'zga chiqqan yangi xonadon egalari toza ozoda xonadonga kirgan kishining bahri dili ochilgani kabi obod va ko'rkam mahallada doimo xush kayfiyat hukm surishini, bunday muhitda esa odamlar albatta hayotidan rozi bo'lib, tinchlik, xotirjamlikda hayot kechirishlarini ta'kidlab o'tdilar hamda ushbu mahallada olib borilgan keng ko'lamli bunyodkorlik, qurilish, ta'mirlash ishlari eng asosiy ehtiyojmand fuqarolarga ko'rsatilgan cheksiz e'tibor va g'amxo'rlik uchun samimiy minnatdorliklarini izhor etdilar. Men mana shu Ohangaron shahridagi 14-chi sonli maktabgacha ta'lim muassasasida tarbiyachi bo'lib ishlayman. Uzoq yillardan beri uy-joyga muhtoj edim. Turmush o'rtog'im nogironliklari sababli uy-joyga ega emas edik. Prezidentimiz tashabbusi bilan uyli joylik bo'ldik mana bu ko'p qavatli uylardan. Bizga bosh to'lovini to'lab bergan holda uy-joy ajratishdi. Men kelajakda o'z kasbim bilan bildirilgan ishonchni oqlashga harakat qilaman. Ohangaron shahri aholisi tomonidan xalq qabulxonasiga kelib tushayotgan murojaatlar hamda sektor ishchi guruhi a'zolarining uyma-uy yurishi natijasida aniqlangan muammolar tahlil qilinganda, ularning asosiy qismini uy-joy bilan bog'liq masalalar tashkil qilishi ma'lum bo'lmoqda. Shundan kelib chiqib, xalq qabulxonasi hamda sektor rahbarlari tomonidan aholi, ayniqsa kam ta'minlangan, o'ta og'ir sharoitda kun kechirayotgan, haqiqatan uy-joyga muhtoj bo'lgan oilalarni qo'llab-quvvatlash maqsadida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Nogironligi bo'lgan, kam ta'minlangan ayollarimizni uy-joy bilan ta'minlash masalasida uyma-uy yurib, ularni barcha ma'lumotlarini yig'ilgan holda O'zbekiston Respublikasi Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan o'rganib chiqilgandan so'ng boshlang'ich badal pullari nogironligi bor oilalarga to'lab berildi. Ohangaron shahrida 583 nafar nogironligi bor shaxslar ro'yxatdan o'tgan, shularni 144 nafari ayollar. Hozirgi vaqtda ishga yaroqli bo'lgan, nogironligi bo'lgan fuqarolarimizni uy-joy sharoitida ish bilan ta'minlash maqsadida o'quv kurslariga jalb qilganmiz. Bugungi kunda 44 nafari uy-joy bilan ta'minlanish arafasida. Bugun shulardan 10 nafariga uy-joy kalitlari topshirilgan bo'lsa, yangi yilgacha xudo xolisa yana 17 nafarini boshlang'ich badali to'lab berilib, uy-joylarning kalitlari topshiriladi.
Davlatimiz tomonidan og'ir ijtimoiy sharoitda kun kechirayotgan uy-joyga muhtoj fuqarolarga ko'rsatilayotgan bunday yuksak himmat va g'amxo'rlik taqdirning og'riqli zarbalaridan xira tortgan yuzlariga nur bag'ishlab, alamli ko'z yoshlarini quvonch injuvlarga aylantirmoqda. Nodira Bo'riyeva 3 farzandini yolg'iz o'zi voyaga yetkazmoqda. Ohangaron shahar 5-chi sonli umumta'lim maktabida boshlang'ich sinflarga dars berib kelayotgan muallima ayol mana 8 yildan beri tayinli boshpanasi bo'lmagani uchun ijara-mijara sarson sargardonlikda yashab keldi. Bugungi kunga kelib esa shahar xalq qabulxonasi va sektor rahbarlari ko'magida uy-joy ajratilgani uning umr daftarida tom ma'noda yangi sahifani boshlab berdi. 8 yildan beri men uy-joyga muhtoj bo'lib, farzandlarim bilan yolg'iz o'zim qoldim. O'qituvchilarga juda katta yordam berishyapti, mana qo'llab-quvvatlayapti o'qituvchilarni. Mana bugun mana shu qo'llab-quvvatlashlarning samarasi mana bugun men uyalyapman. Bu eng katta baxt bo'lsa kerak. Xalqimizga xos xislatlar haqida so'z ketsa, muruvvat va mehr oqibat, saxovat beshalik alohida tilga olinadi. Inson va uning manfaatlari ustuvor sanalgan mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlar zamirida ham aholi turmushini yanada farovon qilish, kam ta'minlangan oilalarga yordam ko'rsatish kabi ezgu maqsadlar mujassam. Muhtaram prezidentimiz tashabbusi bilan aholi turmush darajasi va hayot sifatini yanada oshirish, turli sohalardagi muammolarni joyida hal etishning zamonaviy va samarali mexanizmi yo'lga qo'yilgani xalqimizning davlatga ertangi kunga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlamoqda. Ayniqsa kam ta'minlangan va jismoniy imkoniyati cheklangan fuqarolarga arzon uy-joylar berilayotgani odamlarning hayotdan rozi bo'lib yashashiga xizmat qilmoqda. Boquvchimni yo'qotganligim sababli ota-onam, akalarim bir oilada yashardik. Uy-joyga muhtoj edik, boshpanamiz yo'q edi. Prezidentimizning tashabbuslari bilan mana bugun ko'pmi shunday koshonada o'z xonadonimizga ega bo'ldik. Xudo xohlasa, shu ko'rkam uylarda farzandlarimizni voyaga yetkazib, mana shu yurtimiz uchun foydasi tegadigan inson bo'lib o'sishida Xudo xohlasa hissamizni qo'shamiz va bunga va'da beramiz. Bugun Nog'oy Qo'rg'on mahalla fuqarolar yig'inidagi shinam xonadonlardan biriga ko'chib kirgan fuqarolar orasida Ohangaron shahar kasb-hunar kollejida faoliyat yurituvchi Dildora Karimova ham bor. Yillar davomida 3 farzandi bilan o'z boshpanasi bo'lishni orzu qilib kelgan ayol bugungi kunga qadar taqdirning ne-ne sinovlariga duch kelmadi deysiz. To'ng'ich farzandi umurtqa sohasidagi muammolardan azob chekayotgan bir vaqtda unga alohida parvarish va xotirjamlik zarurligini bilsa-da o'z uyi bo'lmagani uchun ancha qiyinchiliklarni boshidan o'tkazdi. Bugun esa Dildora Karimovaning ham hayotida quvonchli kunlar boshlandi. Men shu nogironi bor farzandim bilan kvartirama-kvartira yurganda rosa qiynalganman. Unga alohida e'tibor kerak. Undan tashqari yana 2 ta farzandim bor. Kichkina farzandim hali yosh edi. Rosa qiynalgan paytlarim bo'lgan. Sektor ishchi guruh biz uyimizga oilaviy sharoitdan o'rganish uchun kelgan vaqtda men 3 ta farzandim bilan ota-onam uyida turar, ishsiz ayol edim. Mutasaddilar kelib, oilaviy sharoitim o'rganib ketgandan keyin men qisqa fursat ichida vatanli bo'ldim, ham ishli bo'ldim. Davlatimiz tomonidan ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga ko'rsatilayotgan e'tibor uchun prezidentimizga rahmat aytaman. Ohangaron shahri aholisini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, xususan ehtiyojmand oilalarning uy-joy bilan bog'liq sharoitlarini yaxshilash maqsadida qurilgan 5 ta 7 qavatli 210 ta xonadondan iborat zamonaviy uy-joylar bugun ko'rgan kishining ko'zini quvnatmoqda. Yillar davomida o'z boshpanasi bo'lishni orzu qilgan 30 ga yaqin hamyurtlarimiz endilikda ushbu shinam va fayzli xonadonlarda baxtli hayot kechiradilar. Eski to'rt qavatli uylar shaharimiz ichida bor, lekin bunaqa 7 qavatli liftlari bilan hamma sharoitlari bilan qurilgan uylar juda kamdan kam edi. Biz Ohangaron ahli bunda juda xursandmiz.
E'tiborli jihati 2 va 3 xonali zamonaviy xonadonlar fuqarolarga imtiyozli ipoteka kreditlari asosida berildi. Albatta, mazkur jarayonda eng avvalo uy-joyga o'ta muhtoj, nogironligi bo'lgan ijtimoiy ahvoli og'ir fuqarolarga e'tibor qaratildi. O'z vaqtida ko'p jon bo'lib, kichikkina uyda diqqinafas yashagan, taqdir sinovlari tufayli sarson sargardonlik, uy-muyi ko'chib yurish mashaqqatini boshdan o'tkazgan ushbu fuqarolar bugun davlatimiz tomonidan taqdim qilingan keng va yorug' barcha qulayliklarga ega xonadonga ko'chib kirganlardan g'oyat mamnunlar. Ko'rsatilgan e'tiborga loyiq bo'lish, bildirilgan ishonchni oqlash, shu yurt, shu vatan taraqqiyotiga hissa qo'shish uchun o'zgacha ishtiyoq bilan olg'a intilmoqdalar. 2010 yildan beri uyga muhtoj edim. Turmush o'rtog'imdan ayrilganman. 7 yildan beri kvartirada turaman. Bitta farzandim bor. Bog'chaga bera olmaganman, sharoitim bo'lmagan. Ota-onam qarab bergan, o'zim kunu-tun ishlaganman, faqat yillab ishlasam ham bunaqa uylarni olishman, qurbim yetmasdi to'g'risi. Allohga shukr, mana shu kunga yetishdi, juda ham kutdim, orziqib, juda ham xursandman. No'g'ay qo'rg'on mahalla fuqarolar yig'inidagi shinam xonadonlarga ko'chib kirgan fuqarolar bilan suhbatlashar ekanmiz. Ularning har biri bugun yaratib berilayotgan imkoniyatlar ertangi muvaffaqiyatlar uchun mustahkam zamin bo'lib xizmat qilishini ta'kidlab, bildirilgan ishonchni oqlash istagida ekanliklarini bayon etdilar. Ana shunday oilalar orasida yaqindagina baxt yo'llarini o'zaro bog'lagan go'zal niyatlar ila turmush qurgan yosh oilalarni uchratib, ularning xursandchiligiga biz ham sherik bo'ldik. O'g'limni uylantirdim yaqinda. Bugun esa shu yosh oila yangi qurilgan uy-joyga ko'chib o'tdi. Kayfiyatlar juda ham zo'r, a'lo darajada. 3 xonali uyda zali bor, bolalar xonasi va oshxonasi bor va 5-chi qavatda balkoni ham bor. Shu juda bizga qulay. Oshxonasi sanuzil zamon talab darajasida jihozlangan. Foydalanishga topshirilgan yangi ko'p qavatli turar joylar atrofida aholining maroqli hordiq chiqarishini ta'minlash maqsadida sport va bolalar maydonchalari barpo etilgan. Yangi qurilgan turar joy binolari, mavjud uylarning kapital ta'mirdan chiqarilgan fasad qismlari, ravon ko'chalar, bularning barchasi mahallada go'zal, chin ma'nodagi obod muhitni vujudga keltirgan. Dala bo'lgan bitta uylar bo'lmagan, lekin mana hozir mana shu aholimiz juda ham xursand. Shu uylarni juda ham uzoq yillardan beri kutgan edi. Mana bugun ularning orzusi ro'yobga chiqdi. Ular juda ham xursand. Davlatimizga bunday yuksak e'tibor va g'amxo'rlik uchun minnatdorchilik bildiramiz. Bu yer avval No'g'ay qo'rg'on qishlog'i deb aytalar edi. Bu qishloqda sinchlik, go'lak uylar bo'lgan edi. Ularning o'rnida esa juda ko'rkam 7 qavatli uylar qurildi. Bunday uylar qurilishini men mana o'zimni 70 ga kiryapman. Buni tasavvur ham qilmagan edim. Mana bu uylarni hammasi birinchi navbatda ijtimoiy zaif oilalarga, ya'ni nogironlarga, ko'p bolali oilalarga beriladigan bo'ldi. Bu juda katta yoshlar uchun, mana shu uyga kelib yashaydiganlar uchun juda katta imkoniyat hisoblanadi. Har bir inson o'z uyi, mustaqil xonadoniga ega bo'lishi qanchalik zarur bo'lsa, uning ma'lum kasb-hunarning boshidan tutib, halol mehnati ortidan ro'zg'or tebratish ham o'zi va atrofdagilar uchun birdek muhim hisoblanadi. Ya'ni fuqarolar bandligi ta'minlanishi orqali oilalardagi yuzaga kelishi mumkin bo'lgan muammolarning oldi olinib, eng asosiysi hududdagi tinchlik, osoyishtalik, ma'naviy muhitning barqarorligiga erishiladi. Shu ma'noda Ohangaron shahar xalq qabulxonasi, sektor rahbarlari va Qizlar qo'mitasi zamonaviy arzon uy joylarga ko'chib o'tgan bugungi kunda bandligi ta'minlanmagan xotin-qizlar bilan doimiy muloqotda bo'lib, ularga oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanishlari uchun amaliy ko'mak ko'rsatib kelmoqda. Ushbu uyga ko'chib kirgan xotin-qizlarimizni bandligini ta'minlash bizning bosh maqsadimiz. Mana shuning uchun ularni Ohangaron shahrida o'z faoliyatini boshlagan tadbirkor ayol markaziga o'quv kurslariga taklif etganmiz. Tikuvchilik, pasandachilik borasida o'qitib, ishlab chiqarish korxonalariga tavsiya qilamiz. Kasbga ega bo'lmagan, tadbirkorlik faoliyatini boshlash istagini bildirgan ayollarimizni tadbirkorlikka o'qitish masalasida hozir birinchi ko'mak ishlari boshlandi. Mana shundaylardan bugungi kunda 20 nafariga sertifikatlar topshirildi. Bu yerda yashayotgan xotin-qizlarimiz ham bandligi ta'minlanib, kelajakda o'zlarini halol mehnatlari bilan turmushini farovonligini ta'minlashga kamarbasta bo'lishadi deb o'ylayman va ishonaman.
در حقیقت اوی جای شونچه کی باشپنه ایمست. او انسانین کنگلدگی معنوی قرغان خمدر. اوش بو قرغان بود انسانلردین آیلسه مستحکم بولده. اشیگه برکی نده. اولر اوزلرنه شو جمعیتنین بر ازا صفت ده خس قلب یشهیتگن جایده چخور ایلدز آچشگه. خون خوشنچلیک علاقلرنه مستحکم لشگه. خیات ده اوز ارنه تابشکی تلدلر. سعادتلی یشماخنین ماخیت خم اسلده شودر. Bugun mamlakatimizda olib borilayotgan aholini uy-joy bilan ta'minlash borasidagi islohotlar zamirida har bir yurtdoshimizni ana shunday baxtli, saodatli ko'rish, insonlarning dardu tashvishlarini o'ylab yashash odamiylikning eng oliy mezonidir degan ezgu da'vatni qalblarga teran singdirish, hayot tarzimizga aylantirishdek ulug' maqsadlar mujassam.